Iroqdan ketib, Iroqqa qaytish. Husayn o'z oilasi, yaqinlari uchun buni istamagandi. Biz u yerda 20 kuncha bo'ldik. Yomon munosabat qilishdi. Suvga otishdi, itlarga talatishdi. Ukrainadan Litvaga ko'chirishdi. Ham Polsha hukumatı, ham Belarusniki, har ikkovi ham. Belarus chegarasidagi qo'rquv va sovuq. Bu Husaynning ayoli g'azalaga ham ta'sir qildi. Yazidiy jamoasining azob chekayotgani dunyoda yana sarlavhalarga chiqdi. Ammo aftidan ularga yordam beradigan odamning o'zi yo'q. Husayn va g'azala ertasiga o'zlari shuncha tark etishni istagan qo'chqinlar lagerga qaytishga majbur bo'lishadi. Ular bu lagerga 2014-yilda eshitning qirg'inidan qochib kelishgan. Kelgan kunimizdan boshlab bu yerdan ketishni istaganman. Qo'l telefoni sotuvchi do'konda ishlardim. Biroz jamg'arman bor edi. O'zingizni mening o'rningga qo'yib ko'ring. Shu yerda qolarmidingiz? Husayn bizga tanasida qolgan urush asoratlarini ko'rsatadi. Eng yomon jarohati 2005-yildan qolgan. U o'shanda Amerika bazasida yuz bergan portlashda yaralangan. Ammo Husayn hozir ayolining qayg'usida. Bu yerda tibbiy xizmat deyarli imkonsiz. Belarusdan kelganimizdan beri u shu ahvolda. Qattiq qo'rqqan. Har kuni 2-3 marta vahimasi tutib qoladi. Orzularga yetishga esa oz qolgandi. 2 marta Polanga keldik. Shifoxona izlab ko'rdim. Almaniya 5 soatlik yo'l edi. Husayn va g'azalaga o'xshagan qochqinlar soni 4 milliondan ortiq. Ular butun Iroq bo'ylab jamloqlarga sochilib ketgan. Uy joylari esa eshik tomonidan vayron qilingan. Biz 11 yil barcha azoblarni birgalikda yengdik. Shu bois u birgina rafiqam emas, do'stimga ham aylangan. Men uchun ham. Husayn va g'azala yana bir bor urinib ko'rishmoqchi. Nima qilib bo'lsa ham, baribir Yevropaga yetib olishmoqchi.